Bu futbolchilarning eng noqulay taqdimotlari, qisqa qilib aytganda, taqdimotni chekib qo'ygan futbolchilar. Barchamiz bilamizki, har bir jamoa o'z safiga yangi qo'shilgan futbolchilarini stadionga chiqarib, minglab muxlislar ko'z o'ngida to'p bilan muomalasini namoyish etishlari uchun bir necha tryuklarni amalga oshirishadi. Ammo ko'p hollarda futbolchilar buni yaxshi eplay olishmaydi. Masalan, Usmon Dembele Barselonaga kelib qo'shilganida butun Camp Nouga sharmanda-yu sharmisor bo'ladi. So'ng Sergio Dest ham qaysidir ma'noda Dembelega sen bilan qalban birgamiz deya uni qo'llab-quvvatlaydi. Madridistlar kulishga shoshilmang. Sizlarda ham bir paytlar Teo Hernandez ismli futbolchi ham butun Bernabeuga kulguga qolgan. Xo'sh, o'zi bunday taqdimotni eng zo'r maromiga yetkazgan futbolchi kim? Ushbu videoga like bosib, sahifamga obuna bo'lib qo'ying. Hozir aytaman. Bunday taqdimotni ilk bor futbolga olib kirgan klub ham aynan Barselona va Ronaldinyoning takrorlab bo'lmas tryuklari, hattoki hozir ham futbol muxlislari Ronaldinyonikidek taqdimot hali bo'lmaganligini ta'kidlab kelishadi. Eng sifatli futbol formalarini esa Futbol Formalari.uz onlayn magazinidan qulay narxlarda xarid qilishingiz mumkin.